Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud aleyhisselamga nisbatan qarshilik jamoat hali muntazam ravishda tuzilmagan va u zot aleyhisselam bayat olmagan paytdan beri bo'lib kelmoqda. U zot aleyhisselamga qarshilik qilishda musulmonlar ham g'ayri musulmonlar ham tish tirnog'igacha kuch ishlatganlar va hozirgacha ishlatib kelmoqdalar. Bugungi kunda ko'proq qarshilik qiladigan bu musulmonlardir. Biroq Alloh taolo o'z jamoatini ko'paytirmoqda. Alloh taolaning fazl marhamati bilan hozir dunyoning 209 mamlakatida jamoat barpo bo'lgan. Men aytib o'tganimdek, xususan musulmon mamlakatlarda odamlar e'tiborlarini jamoatga qaratganlarida bir reja asosida qarshilik boshlanadi. Ba'zi siyosatchilar va ulamolar ulardan ta'sirlanib, balki men oldin aytib o'tganimdek, sudlarning hakamlari ham bu qarshilikka o'z hissasini qo'shadi. Bu kunlarda men o'tgan xutbalarda ham tilga olganman. Aljazoirdagi ahmadiylarga zulm qilinmoqda. Hakamlar ham, rasmiylar ham ulardan shu narsani talab qilishadi. Agar sizlar Hazrat Mirza G'ulom Ahmad Qodiyoniy alayhissalomning yolg'onchi ekanligini, uning Masihi Maud emasligini tan olsangizlar hamda uning islomga qarshi kuchlarning josusi ekanligini va islomga muxolif kuchlar ayniqsa Yevropa mamlakatlari tomonidan unga yordam berilishini va inglizlar tomonidan turg'izilganligini qabul qilsangizlar, biz sizlarni qo'yib yuboramiz. Aks holda qamoqxona hamda jarima jazosi uchun tayyor bo'linglar. So'ngra zolimona qaror chiqarilib, bu gaplarni tan olmaydigan va o'z iymonlarida mustahkam turib olgan kishilarga qamoq jazosi berilib, katta jarimalar ham solinmoqda. Bu jarimalarni ularning ko'pchiligi kambag'al ekanligi bois
to'lay olmasalar ham kerak. Qisqasi, bu mazlum va begunoh kishilarni biz o'z duolarimizda eslab turishimiz lozim. Alloh taolo ularga sobit qadamlik ato etib, zulmlardan saqlasin. Shuningdek, Pokistondagi Ahmadiylarni ham o'z duolaringizda eslab turinglar. U yerda ham shu kunlarda xususan Panjob viloyatida bir reja asosida zulm qilinmoqda. Musulmon mamlakatlarda bo'layotgan fitna fasod va bu mamlakatlarning bir-biri bilan bo'lgan o'zaro munosabatlari aql egalari uchun bu vaziyatda Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummatini isloh qilish uchun o'z va'dasiga ko'ra yuborishi kerak bo'lgan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlarining haqqoniy quli kelishi to'g'risida bashorat qilgan zotni izlashlari kerak edi. Holbuki Alloh taolo hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Masihi Maud kelishi bilan bog'liq aytib bergan oyat alomatlari ham amalga oshdi va oshib kelmoqda. Ana shu yo'l musulmonlarning buyukligini qaytadan o'rnata oladi. Hazrat Masihi Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qiladilar: albatta esda tutinglar, Alloh taolaning va'dalari haq. U o'zining va'dasiga muvofiq dunyoga bir ogohlantirguvchini yubordi. Dunyo uni qabul qilmadi, biroq Alloh taolo uni albatta qabul qiladi va kuchli hujumlar orqali uning haqqoniyligini oshkor etadi. Men sizlarga faqat rostini aytaman. Men Alloh taolaning va'dasiga muvofiq Masihi Maud bo'lib keldim. Xohlasangiz meni qabul qilib olinglar, xohlasangiz meni rad etinglar. Biroq sizlarning rad etishlaringizdan hech narsa bo'lmaydi. Alloh taolo nimani iroda qilgan bo'lsa, u baribir amalga oshadi. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: shu narsa aniqki, Alloh taolo meni ma'mur va Masihi Maud nomi bilan dunyoga jo'natdi. Kimlar menga qarshilik qiladigan bo'lsalar, ular menga emas, Alloh taolaga qarshilik qilishadi. Demak, jamoatga nisbatan bo'layotgan qarshiliklar bular Alloh taolo xohlaydigan narsaga qarshi ish tutadigan kishilardir. Shunday qilib, ular Alloh taolaga qarshilik qilmoqdalar. Bu qarshiliklar oldin ham jamoatga ziyon yetkaza olmagan edi. Kelgusida ham ziyon yetkaza olmaydi inshaalloh. Alloh taolaning yordami doimo Hazrat Masihi Maud alayhissalom bilan birga bo'lgan. Biz doimo dushmanning mag'lubiyatga uchraganini kuzatganmiz va kelajakda ham mag'lubiyatga uchraydi inshaalloh. Bular bir joyda qarshilik qilsalar, Alloh taolo 100 joyda targ'ibot uchun yangi yo'llarni ochib beradi. Aljazoirda bular o'z o'y fikricha Ahmadiylarni yo'q qilishga harakat qildilar. Gazeta va boshqa medialarda jamoatga qarshi ko'p xabarlar nashr etilgan. Aksiga olib, gazetalar ham qarshilikda katta rol o'ynashgan. Biroq ana shu narsalar hozir jamoatning targ'iboti uchun sabab bo'lmoqda. Aljazoirdagi Ahmadiya jamoati unchalik eski jamoat emas, ammo Alloh taolo bu qarshilik natijasida bir tomondan ularning iymonlarini mustahkamlamoqda, ikkinchi tomondan ularga targ'ibot uchun yo'llarni ham ochib bermoqda. U yerdagi Ahmadiylar mamlakatda targ'ibot qanday bo'ladi deb biz xavotirlanar edik.
Alloh taolo o'zi bu qarshilik sababli targ'ibot uchun sharoitlarni yaratib berdi deb yozishadi. Ular davom etib shunda deydilar, mayli ba'zi kishilar salbiy ta'sir olmoqdalar. Ular ichida ko'pchiligi nomigagina ulamolar orqasidan ergashadigan kishilardir. Biroq ko'p sonda shunday kishilar ham borki, ular jamoat hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom da'vosi bilan tanishib, jamoatga qarshi nima bo'layotgan bo'lsa, uni noto'g'ri deb tushunishadi. Ular jamoat to'g'risida mustaqil ma'lumotlar ham olmoqdalar. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham bu narsani bayon etganlar va shunday deydilar: bizga qarshi yozilgan adabiyotlar bizning kitoblarimizni ko'rib chiqishga turtqi beradi hamda e'tiborlarini bunga tortadi. Shuningdek, u zot alayhissalom mening kelishimning vaqti ana shu edi va men Alloh taolaning taqdiriga muvofiq keldim toki islomning qalqiyotgan kemasini to'fondan qutqaray. Shu narsani bayon qilib, u zot alayhissalom haqqoniy nabiy va rasul hamda mujaddidning katta belgisi shuki, u zarur bo'lgan vaqtda keladi. U zot alayhissalom begonalarga qarab shunday deydilar: bu kishilar qasam ichib aytsinlarchi, bu vaqt osmonda qandaydir tayyorgarlik vaqti emasmi? Ammo bular ham bilishadiki, musulmonlarning ahvoli biron bir isloh qilguvchining kelishini taqozo etmoqda. Ularning bayonotlari gazetalarda ham chop etilgan. Ular o'z nutqlarida ham tilga olishadi. Musulmon ummatini saqlash uchun biron bir kishi kelishi zarurligiga ham guvohlik berishadi. Ammo shuni ham aytib qo'yishadiki, keladigan kishi Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniydan boshqa bo'lishi kerak. Qisqasi, kim Alloh taolo tomonidan ekinligini da'vo qilmoqda, uni bular tan olmay rad etmoqdalar hamda unga dushmanlik qilmoqdalar. Bu nomigagina ulamolar bu dushmanlikni har bir joyda davom ettirmoqdalar. Men aytib o'tganimdek, aynan musulmon mamlakatlarda o'zgacha qarshilik qilmoqda. Biroq buning muqobilasida shuni kuzatamizki, Alloh taolo o'z payg'amini dunyoga yetkazmoqchi va uni qabul qildirmoqchidir. Uning taqdiri ham ishlamoqda. Qarshilikka qaramay 100 minglab kishilar har yili Ahmadiyatga qo'shiladilar. Bu narsa Alloh taolaning qo'llab-quvvatlovi Ahmadiyya jamoati hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom bilan birga ekinligiga dalildir. Ko'p kishilar o'zlarining Ahmadiy bo'lish voqealarini aytib berishadi. Ularning ko'p voqealarini o'qib inson hayratlanadiki, qanday qilib Alloh taolo saodatmand kishilar uchun Ahmadiyatni qabul qilishga vositalar paydo qilmoqda. Ba'zi voqealarni men aytib o'taman. Aljazoirga tegishli bir voqeani taqdim etaman. Men aytib o'tganimdek, qarshilik u yerda avj olgan. O'z voqeasini bayon qiladigan kishi shunday deydi: Ahmadiyat bilan tanishishimdan ancha oldin bir kechasi tushimda ko'rdimki, men bir tomi bilan katta saroyda odamlar bilan bir qatorda turibman. Bu qatorning bir tomonida 2 kishi turibdi. Bizning qatorimizdan har biri o'z navbatida bu 2 turgan kishining o'ng tomonidagisi bilan nihoyatda iliq salomlashib saroyning eshigi tomon ketib qoladi. Ya'ni uzun qator bu 2 kishidan biri bilan salomlashish uchun tuzilgan. Men uzoqdan bu manzarani kuzatib turibman. Nimagadir odamlar ikkala shaxsning o'rniga bittasi bilan iliq salomlashadi. Ikkovi bilan nima uchun salomlashmaydilar? Ya'ni borib qarasam,
ulardan biri oq soqolli, ikkinchisi o'ng tomondagisi esa o'rtacha bo'yli va bug'doy rang kishi ekan. Uning boshidagi sochi va soqollari qora. Men navbatim kelganda qo'limni salomlashish uchun soqoli oq kishi tomoniga cho'zsam, u kishi menga soqoli qora va bug'doy rang kishi tomon ishora qilib, bu bilan salomlashing deydi. Men u bilan nihoyatda iliq salomlashdim. Shu bilan mening qalbim u kishining muhabbati bilan limma-lim to'ldi. U kishi meni ko'rib tabassum qildi. Uning tabassumida shunday sehr bor ediki, men bugungi kungacha uni unuta olmayman. So'ngra Ahmadiyat bilan tanishganimda men MTA tomosha qila boshladim. Dastlabki kunlarning birida televizorda Hazrat Masih Maud alayhissalomning surati ko'rsatildi. Shundan so'ng 5-xalifaning xutbasi boshlandi. Bu ikkala suratni ko'rib men o'z tushimni esladim. Tushdagi soqoli oq kishi 5-xalifa edi va barcha kishilar uchrashayotgan va 5-xalifa ham ishora qilayotgan soqoli qora kishi Hazrat Masih Maud alayhissalom edilar. Shundan so'ng men internet orqali Ahmadiylar bilan aloqaga chiqdim. Turli savollar berib, javoblarni olgach bayt qildim. Yana bir kishining voqeasi bor. Uning voqeasi Alloh taolo xuddi uni itarib Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qildirganga o'xshaydi. Alloh taolaga uning qandaydir ezgu ishlari yoqib qolgan. Misrlik Abdul Hadi nomli kishi shunday deydi: Men MTA Al-Arabiya orqali jamoat bilan tanishdim. Telekanaldagi dastur menga juda yoqdi. Ahmadiya jamoati asoschisining payg'ambar ekanligi hamda vahiy va ilhomning unga nozil bo'lishini tushunmasdim. Ya'ni Hazrat Masih Maud alayhissalom haqidagi bu narsalar shubhali edi. U kishi davom etib shunday deydi: Men Al-Havarul Mubashir dasturiga qo'ng'iroq qilishga ko'p harakat qildim. Biroq muvaffaq bo'lmadim. Mening faqat bitta savolim bor edi. Men faqat uning javobini ha yoki yo'q sifatida olmoqchi edim. Savolim quyidagicha edi: Ahmadiya jamoati asoschisi boshqa payg'ambarlarga o'xshab ma'sum edilarmi va ularga vahiy hamda ilhom nozil bo'lganmi? Agar bunga javob ha deb berilganda, men o'sha kuniyoq bu telekanalni o'chirib qo'yardim. Zero o'sha paytda mening payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin vahiy nozil bo'lmaydi va bunga da'vodor kishi yolg'onchidir degan aqidam bor edi. Biroq Alloh taolaning qudrati natijasida bu dasturga qo'ng'iroq qilishga muvaffaq bo'la olmadim. Natijada men MTAni tomosha qilib yurdim. Asta-sekin boshqa masalalar bilan birga xatmi nubuvat masalasini ham tushunib oldim. Hattoki mening Masih Maud alayhissalom hamda Imom Mahdiga bayt qilishimdan boshqa chora qolmadi. Chunonchi men bayt anketasini to'ldirib yubordim. Baytdan so'ng bu xabarning boshqalarga yetishini xohlar edim. Shu sababdan men bu ish uchun o'zimning yaqin do'stimni tanlab oldim. U mening gapimni eshitadi degan o'y fikrim bor edi. Men unga Ahmadiyat xabarini yetkazganimda, u kutilmaganda nihoyatda g'azablanib, Hazrat Masih Maud alayhissalomga nisbatan gustohlik qila boshladi. Men uni tark etib, nihoyatda afsuslanib hamda tengsizlanib, istar-istamas uyga qaytdim. Uyga qaytib televizorni yoqsam, unda Oli Imron surasining quyidagi oyati tilovat qilinayotgan edi. Fain kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati vaz zuburi val kitabil munir. Ya'ni agar ular seni yolg'onchiga chiqargan bo'lsalar, sendan oldin kelgan payg'ambarlar ham yolg'onchiga chiqarilgan edilar-ku. Ular ochiqdan ochiq oyat alomatlar va ilohiy sahifalari hamda ravshan kitob bilan kelishgan edi. U kishi davom etib shunday deydi: Bu g'oyat mening qalbimning ahvoli uchun durud sharif va salom bo'lib qoldi. Men buning tasodifan emasligiga ishondim, balki bu Alloh taolo tomonidan men uchun
payg'am ekanligini bildim. Ya'ni payg'ambarlar yo'qqa chiqarilib, ular istehzo ham qilinadi. Agar Hazrat Masih Maud alayhissalom bilan ham shunday muomala qilinsa, bu yangilik emas. Ammo payg'ambarlarning ushbu holatiga qaramay, Alloh taolaning qo'llab-quvvatlashi va yordam berishi, ularning g'olib chiqishi Alloh taolaning borligiga katta dalil va Alloh taolo yuborgan zotlarning haqqoniyligiga ochiq oydin isbotdir. Buni o'ylangach, oldingi kayfiyatim yo'qolib, menda Alloh taolo zamon imomiga bayt qilishiga kuch-quvvat ato etgani va inkor etuvchilardan qilmagani kabi ne'matiga shukronalar keltirishga his tuyg'ular paydo bo'ldi. Qaranglar, bir saodatmand kishini Alloh taolo saqlab oldi, ammo ikkinchisining ahvoli bunday bo'lmaganligi bois Alloh taolaning marhamati unga bo'lmagan. Aksincha, baxtsizligi tufayli gustohlik qilguvchi bo'lib qoldi. Bayat qilgan kishining qalbi taskin topishi uchun sharoitlar ham yaratib berdi. Nafaqat qalbining taskini uchun sharoitlar yaratib berdi, balki unga yetgan qayg'uni ham uzoqlashtirdi. Yana bir ayol kishining voqeasi bor. Alloh taolo unga qalbining pokiza ekanligi sababli bayat qilishga kuch-quvvat ato etdi. Hattoki u musulmonlar haqidagi terroristik o'y-fikrlar tufayli bizdan ham qo'rqayotgan edi. Biroq Alloh taolo uning hidoyati uchun sharoitlar paydo qildi. U ayol afrikalik bo'lib, Ginidagi bu nomli katta shaharga yaqin bir qishloqda yashaydi. Ismi Hami Fadi bo'lib, u shunday deydi: bir kuni mening oldimga jamoatning mahalliy da'vatchisi keldi. Jamoatni targ'ibot qilib, yillik yig'ilish jalsa soloniga taklif etdi. Bu payg'am tashqi ko'rinishdan yaxshi edi. Men dastlab jalsaga qatnashish uchun tayyorgarlik ko'rdim. Mashinaga benzin ham quydirib oldim. Bu ayol boy badavlatli bo'lib, qishloqda yashar edi. O'sha kunlarda islomiy tashkilotlarga tegishli terroristik voqealar sababli bu jamoat ham ulardek bo'lmasin deb jalsaga borish fikridan qaytdim. Biroq men qalbimda agar bu kishilar haq bo'lsalar, unda ular targ'ibot uchun qayta qishlog'imizga kelishadi deb duo qila boshladim. Alloh taolaning taqdiri shunday bo'ldiki, bizning targ'ibot uyushtiruvchi guruh Ko'kiston u yerga borib qoldi. Uning yozishicha, u ayol ularni ko'rib, xursandchiligidan ko'zidan yosh oqib ketdi va shunday dedi: Alloh taolo mening duomni eshitib oldi. Shunday qilib, uning to'liq oilasi bayt qilib jamoatga qo'shildi. Ba'zi kishilarga Alloh taolo mehribonlik qiladi. Ularga moliyaviy manfaat orqali iymonini ko'paytirish va o'zi yuborgan kishini qabul qilishga kuch-quvvat ato etadi. Ammo shunday har holda bo'lish shart emas. Ba'zi kishilar menga falon kishi agar menga foyda bo'lsa yoki ishim hal bo'lsa, unda men Ahmadiyatni qabul qilaman deydi deb yozishadi. Ahmadiyatni qabul qilish Alloh taolaga ham muruvvat emas, Hazrat Masih Maud alayhissalomga ham bayat qilib o'z dunyosi va oxiratini obod qilish kerak. Shuning uchun Alloh taolaning payg'amini eshitish, tushunish hamda uni qabul qilish lozimdir. Qisqasi bir voqeani taqdim etaman. Alloh taolo ba'zida birovga o'z fazl marhamatini ato etmoqchi bo'lganida shunday shartlarni qabul ham qiladi va uning amalga oshishini unga ko'rsatib ham qo'yadi. Gambiya davlatining amiri shunday deb yozadi: Niyabini rayonidagi bir qishloqning Santa xonim ismli ayol jamoatga qattiq qarshi edi. Uning oldida jamoatning nomi tilga olinganda u qattiq g'azablanib, jamoatga qarshi qo'pol so'zlarni ishlatar edi. Ahmadiylar kofirdirlar, ular o'zlari do'zaxga borishadi, ular bilan aloqada bo'lgan kishi ham do'zaxga boradi deb aytar edi. Mazkur ayol qishloq xo'jaligi ishlari bilan shug'ullanar edi.
o'tgan 2 yildan beri uning ekinlari unumli bo'lmayotgan edi. Gohida qurt paydo bo'lib, gohida boshqa hayvonlar uning ekinzoriga kirib, ekinini payhon qilar edi. U nima sababdan shunday bo'layotganini tushunmasdi. Bir Ahmadiy ayol unga shunday dedi: "Qarang, qachondan beri siz jamoatga qarshilik qilyapsiz? O'sha paytdan beri sizning ekiningiz unumli bo'lmayapti. Shuning uchun jamoatga qarshilikni tark etib, jamoatga qo'shilib oling. Alloh taolo o'z fazl va marhamatini nozil qiladi." U ayol buni tushunib, buni ham tajriba qilib ko'raman dedi. U o'z oilasining 8 a'zosi bilan birga jamoatga qo'shildi. Jamoatga qo'shilishdan so'ng u Alloh taolaning ko'p fazl marhamatlarini ko'rdi. Uning ekinlari ham serhosil bo'la boshladi. Hattoki uning bir noqiron o'g'li bir necha yillardan beri bedarak edi. U bilan ham aloqa o'rnatilib, uning Italiyada ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu ayol endi har bir kishiga Ahmadiya jamoatiga qo'shilinglar, zero u najot yo'lidir deb aytib yuribdi. Benin mamlakatidan da'vatchimiz shunday yozadi: Shu yil yomg'ir yog'adigan oyda Bosila nomli shaharda jala quydi. Shu sababli targ'ibot uyining bir devori ham qulab tushdi. Tun bo'yi yomg'ir yog'ib turdi. Ikkinchi devor qulab tushish xavfi ham bor edi. Jamoat targ'ibot uyiga ziyon yetishidan o'ta tashvishlandim. Shunda men bunday duo qildim. Shunday vaziyatda bunday o'y fikr ham bizning da'vatchilarimiz miyasida tug'iladi. Ey Alloh, bu ziyon evaziga baytlar hisobini oshirib, jamoatga taraqqiyot bergan. Da'vatchimiz davom etib shunday deydi: Men hali duoni yakunlamagan ham edimki, telefon qo'ng'irog'i chalindi. Kechki soat 12 edi. Yomg'ir hamda qattiq momaqaldiroq guldirayotgan edi. Men telefonni olsam, Muhammad ismli bir kishi Bucha nomli qishloqdan chalayotgan edi. U qishloqliklar bayt qilmoqchi dedi. Da'vatchimiz istiqomat qilgan joydan bu qishloq 110 kilometr uzoqlikda edi. Men ularning oldiga bir necha kundan keyin borgach, 198 kishi bayt qilib jamoatga qo'shildi. Ular har qanday qarshilikka qaramay, sobit qadamlik bilan o'z iymonlari ustiga qoyimdirlar. Germaniyadan da'vatchimiz shunday deb yozadi: Suriyalik bir oila bilan mening 1 yildan beri aloqam bor edi. O'tgan yili Germaniya jalsasiga ham ular qatnashdilar. Jalsaning atrof muhitini ko'rib qattiq ta'sirlandilar, biroq hali bayt qilmagan edilar. Suriyalik bir oila o'z hikoyasini shunday aytib beradi: Biz Italiya orqali Germaniyaga kelgan edik. Shuning uchun advokatimizga ko'ra bizning hujjatlarimiz qonunga to'g'ri kelmas edi va bizning Italiyaga qaytarib yuborilishimiz ehtimoli bor edi. Chunonchi jalsadan so'ng suv tomonidan qaytib ketish uchun xatni kutib turgan edik. Biroq uyga yetib kelsak, suv tomonidan xat kelgan edi. Unda shunday yozilgan edi: Biz bilamiz, sizlar Italiya orqali Germaniyaga kelgansizlar. Sizlar Suriyalik bo'lganingiz uchun Germaniyadan boshqa hech qayerga qaytishingizning keragi yo'q. Bu narsa men uchun katta mo'jiza edi. Darhol qalbimda bu o'y tug'ildiki, bu jalsaga ishtirok etishning barakasidir. So'ngra men ayolimga ham jalsaga ishtirok etish natijasida Alloh taolo bizga mo'jiza ko'rsatgan deb aytdim. Demak, bu narsa jamoat sababli bo'lganiga ishonib, u kishi darhol bayt qilib jamoatga qo'shildi. Demak, Alloh taolaning odamlarni hidoyat qilish yo'llari ham ajoyibdir. Men Afrikaga tegishli ba'zi voqealarni aytib berdim. Ba'zi kishilarning o'y fikricha Afrikada targ'ibot ishlarini yurgizish oson. Ular savodsiz va kambag'al kishilardir. Shuning uchun Ahmadiyatni qabul qilish oson kechadi deb o'ylashadi. Biroq bu o'y fikr ham xato. Bu savodsiz kishilarni nomigagina ulamolar o'zlarining ahamiyatini oshirish va tirikchiligi uchun har qanday bidatlarga hamda rasm-rusumlarga mubtalo qilganlar. Bu ulamolarning orqasidan ergashadiganlar ulardan voz kechishni ham xohlamaydilar. Bular sababli jamoatga qarshilik ham bo'ladi.
Afrikada ham qarshilik qiladigan kishilar bor. Oldin men bir ikki voqeani ham aytib berganman. Qisqasi, u yerda ham Ahmadiyatni qabul qilish oson ish emas. Biroq Alloh taolo odamlarga rahmonlik qilib turadi. Shu bilan birgalikda da'vatchimiz hamda mahalliy da'vatchimizga ham ular qanday targ'ibot yurgizish kerakligi to'g'risida yo'l yo'riqam ko'rsatadi. Kod Diyavurdan bir voqeani zikr qilib da'vatchimiz shunday yozadi. San Pedro mintaqasidagi mahalliy da'vatchimiz targ'ibot uchun bir qishloqqa bordi. Targ'ibot natijasida bu qishloqning imomi bilan birgalikda 15 kishi Ahmadiyatni qabul qilishdi. So'ngra masjid imomi Kodiyavurning milliy jalsa salonasiga jamoat a'zolari bilan yaqindan tanishish uchun ishtirok etdi. Jalsani ko'rib, nihoyatda suyundi. O'z tavarqasining bir qismini masjid uchun taqdim etdi. Bu kishilar shaharning bir katta imomiga tobe edilar. Bu qishloqda imom bo'lishiga qaramay, ilgari juma namozi ado etilmas edi. Chunki bunga sabab qilib shuni aytar edilarki, shahardan katta imomni chaqirib, sigir yoki qo'y so'yib, u uchun ziyofat uyushtirilishi kerak edi. Shundan so'nggina juma namozi bo'la oladi. Aks holda juma namozi bo'lmasdi va bunga ruxsat ham yo'q edi. Demak, shunday g'alati bidatlarni ular u yerda amalashtirganlar. Katta mulla ziyofatlardan bo'shaganida va biror boshqa qishloqning navbati kelganida u yerga borib jumani o'qitar edi. Shu sababdan islomning bir asosiy vazifasi jummadan bir mo'min kishini mahrum qoldirgan edi. Hadisga ko'ra, kim muttasil 3 jummani qoldirsa, uning qalbiga bir qora dog' tushadi. Qisqasi, bu mullalar o'zlarining shariatini joriy etganlar. Bu qishloqdagi mullaga juma namozi uchun shunday narsalarning keragi yo'qligini tushuntirilganda, u o'z qishlog'iga qaytib borib, odamlarga biz juma namozini ado eta olamiz. Bunda hech qanday to'sqinlik yo'q. Katta mullani chaqirib, unga ziyofat uyushtiribgina juma namozi bo'la oladi degan narsa noto'g'ridir deb tushuntirdi. Shunda qishloqdagi g'ayri ahmadiy kishilar bu imomga qarshilik qilib, unga o'zlarining masjidida juma namozini o'qitishga ruxsat bermadilar. Shunda imom vaqtinchalik chaylani qurib, Sanoqli ahmadiylar bilan birga juma namozini o'qidi. Buzg'uncha kishilar bu chaylani buzib yubordilar. Shunda u kishi mahalliy da'vatchi hamda bir necha ahmadiylar bilan birga qishloqning boshlig'iga borib, to'liq voqeani aytib berdi. Qishloq boshlig'i, agar sizlarga masjidda namoz o'qishga yo'l qo'ymasalar, sizlar biror boshqa joyga borib namoz o'qib olinglar. Namoz ikki joyda o'qilsa, odamlar qayerga borib namoz o'qishini o'zlari tanlab olishadi deb qaror chiqardi. Qisqasi, Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu qishloqda Ahmadiyat tufayli muntazam juma namozi o'qila boshlandi. Qarama-qarshilikka qaramay jamoat sobit qadamlik bilan o'z iymonlari bo'yicha mustahkamdirlar. Hozir ular juma namozini ham ado qilmoqdalar. Ko'p kishilarga Alloh taolo tushlar orqali rahmonlik qiladi. Bu rahmonlik dunyoning har bir joyida bo'lib turadi. Hindistondagi da'vatchilar yetakchisi shunday yozadi. Bu voqea Kanur Keraladagi bir yangi ahmadiynikidir. Bu yangi ahmadiy baydan oldin qattiq tashvishlanib yurgan edi. Shunda birov unga sizning tashvishlaringiz yechimi ko'proq durud o'qishdadir. Siz ko'proq durud o'qing dedi. Chunonchi u durud o'qiy boshladi. Bir kuni u tushida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqbaralari va bir bo'sh qabrni ham ko'rdi. U yerga bir kishi kelib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning siz bilan yaqin orada uchrashuvlari bo'ladi deb aytdi. U kishi bu tushini g'ayri ahmadiy mullaga aytib berganida, u bu nihoyatda muborak tushdir. Siz bir yuqori darajaga yetasiz dedi. Bu tushdan bir necha kun o'tib, u bir safar mobaynida
bir Ahmadiy bilan uchrashib qoldi. U Ahmadiy unga sizning shahringizda Nur nomli masjid bor, u yerga albatta boring dedi. Chunonchi u kishi bir kuni jamoatning Nur masjidiga kelib juma namoziga ishtirok etdi. U yerda jamoat bilan tanishib, jamoat kitoblarini mutolaa qila boshladi. So'ngra bayt qilib jamoatga qo'shildi. Shunda u kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan yaqin orada uchrashishning ma'nosi Ahmadiya jamoatiga qo'shilishim edi deb aytdi. Yana Benindagi da'vatchimiz shunday deb yozadi: bizning mahalliy da'vatchimiz Hamdi Jibrayil sohib bir mahalliy radiodan targ'ibot yurgizar edi. Bir kuni bir ayol kishi bu dasturga qo'ng'iroq qilib shunday dedi: Masihning ikkinchi kelishi yuz bergan, biz esa bilmaymiz. Bu narsa men uchun hayratlanarlidir. Men musulmonman, oilam esa nasroniy. Ular musulmonlar o'zlari Masihning ikkinchi kelishida ularga hidoyat nasib etiladi deb aytib, mening og'zimni yopib qo'yishadi. U qo'ng'iroqda siz mening qishlog'imga kelib targ'ibot yurgizing dedi. Chunonchi bu qishloqda bir necha targ'ibot majlislari uyushtirildi. Bu qishloqdan 227 kishi bayt qilib Ahmadiyatga qo'shildilar. Qayerda imkoniyat bo'lsa, mullalar odamlarni qo'rqitib, do'q-popsa qilib, odamlarni Ahmadiyatdan uzoqlashtirishga harakat qilishadi. Biroq Alloh taolo mullalarning ushbu qilmishi natijasida odamlarga Ahmadiyatni qabul qilishga kuch-quvvat ham ato etadi. Shunga o'xshash ko'p voqealar bor. Men ulardan birini taqdim etaman. Zambiya mamlakati shimoliy viloyatining Poro Kosvas shahridagi da'vatchimiz shunday deydi: bu yerda o'tgan yili jamoat tuzilgan. U yerda eski musulmonlar istiqomat qilishadi. Mullalar bir majlisni uyushtirib, ko'p kishilarni taklif etdilar. Ular ichida Muhammad Said ismli kishi ham bor bo'lib, u hali Ahmadiy bo'lmagan, jamoat bilan aloqasi bor edi. Mulla majlisda shunday dedi: biz Qodiyaniylarni rivoyatlantirayotganini ko'ra olmaymiz. Shuning uchun biz qaror chiqarganmizki, ular qayerga borsalar, biz ularni u yerdan quvib yuboramiz. Ularga do'q-popsa qilamiz. Agar bu kishilar Ahmadiya jamoatini tark etmasalar, unda o'ldirishga to'g'ri kelsa ham o'ldiramiz. Mullalar Said sohibga siz ham Ahmadiylar bilan aloqangizni uzing. Agar siz Ahmadiya jamoatidan aloqangizni uzmasangiz, oqibati yomon bo'ladi deb uni qo'rqatdilar. Mullalarning qo'rqatishi natijasida Said sohib bu majlisdan keyin o'z oila a'zolari bilan Ahmadiya jamoatiga qo'shildi. U men bayt qilaman, mayli sizlar qo'rqataveringlar dedi. Bundan tashqari ham ushbu majlisdan keyin bu shaharda 25 kishi bayt qilib jamoatga qo'shildilar. Mullalar qo'rqitishining natijasi shu bo'ldiki, ularga haqiqat oydinlashdi va Ahmadiylarning soni oldingisidan da ko'payib, ko'p kishilar jamoatga qo'shildilar. Aljazoirda ham xuddi shu ahvol takrorlanmoqda. Men aytib o'tganimdek, u yerda Ahmadiyatning tanishuvi oshib bormoqda. U yerdagi Ahmadiylar bir vaqt keladiki, kishilar keng miqyosda Ahmadiyatga qo'shiladilar deb o'ylashadi inshaalloh. Yana bir voqeani zikr qilib, Tanzaniya jamoatining amiri shunday deydi: Niyanga Mara degan joyda uzoq vaqtdan beri jamoat tuzilgan edi, biroq u yerda faqat 2 Ahmadiy oila bor edi. 2016-yili mahalliy kishilarning hamkorligi bilan u yerda bir targ'ibot tadbiri uyushtirildi. Ishtirok etganlarga xilofatning ahamiyati to'g'risida aytib berildi. Natijada odamlarda zamon xalifasini ko'rish ishtiyoqi paydo bo'ldi. Bu kishilar Sputnik antenasi bor bir g'ayri Ahmadiy kishiga o'z televizoridan MTN'ni ko'rsatishini iltimos qildilar. Chunonchi u kishi MTN'ni qo'yib berdi.
Shunday qilib odamlar Xalifatul Masihni ko'rishga muyassar bo'ldilar va jamoat targ'iboti uchun yangi yo'l ochildi. O'sha yili bizning delegatsiyamiz targ'ibot uchun ikkinchi marta borganda u yerdagi bir mulla tadbirni buzishga harakat qildi. Bu dastur muvaffaqiyatli bo'lmaydi deb o'yladik. Alloh taolaning yordami shunda yuz berdiki, targ'ibot dasturi va savol-javob majlisidan keyin mahalliy kishilardan bayat qilmagan ba'zilari mullaga, agar Ahmadiylar kofir bo'lsalar, biz ham Ahmadiymiz. Siz bu qishloqdan chiqib keting, Ahmadiylar chiqmaydilar, dedilar. Qisqasi, mullaning qarshiligi tufayli odamlarning e'tibori jamoat tomoniga ko'proq tortilib qoldi. 38 kishi jamoatni qabul qilishga kuch-quvvat topdilar. Yangi bayat qilganlardan bir kishi o'z tomorqasining bir qismini masjid uchun bag'ishlab qo'ydi. Yana bir yangi bayat qilgan kishi shunday dedi: "Mening uyim kengroq va boshqa birodarlarning uyiga ham yaqin. Shuning uchun masjid qurilguncha mening uyimda jamoat bo'lib namoz ado etilsin." Chunonchi endi kishilar har kuni uning uyida yig'ilib namoz o'qishadi. Demak, shunday voqealar ko'p. Ahmadiyatga qarshilik bilan yoki qandaydir va'dalar berib Ahmadiyatdan uzoqlashtirishga harakat qilingan. Biroq bu ish Alloh taolanikidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlaridek, jamoat kun sayin rivojlanmoqda. Odamlar o'zlari jamoat to'g'risida ma'lumot olgani kelishadi. Bu narsalardan Hazrat Masih Maud alayhissalomning quyidagi gaplarni amalga oshirayotganini ko'ramiz. U zot alayhissalom shunday deydilar: "Esda tutinglar, har bir ishni Alloh taolaning o'zi qiladi. Salqin shaboda ismoqda Alloh taolaning ishlari sekinlik bilan amalga oshadi. Bu ishlar amalga oshadi va shubhasiz amalga oshadi. Ammo sekinlik bilan amalga oshadi va amalga oshib ketaveradi inshaalloh." Demak, musulmonlar Hazrat Masih Maud alayhissalomga qarshilik qilish o'rniga Hazrat Masih Maud alayhissalomning ularga qarata aytilgan quyidagi gaplarga e'tibor berishlari kerak. U zot alayhissalom shunday deydilar: "Esda tutinglar, agar bizda hech qanday dalil hujjat bo'lmaganda edi, davr vaziyatlariga qarab musulmonlarning devonalardek nega hozirgacha Masih kelmagan, nega hozirgacha Masih xochni sindirgani yo'q deb izlanib yurishlari farz edi. Davr izlanib yurishlarini taqozo etayotgan edi." U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: "Agar mullalarda insoniyatga nisbatan xayrixohlik va hamdardlik bo'lganda edi, biz bilan qiladigan munosabatini hech qilmas edilar. Ular o'ylashlari lozim ediki, bizga qarshi ular fatvo chiqarib nimaga erishdilar? Alloh taolo bo'lsin deb aytgan narsani bo'lmasin deb kim ayta oladi? Bizga muxolif bo'lgan kishilar ham bizga xizmatchilardir. Ular qandaydir yo'l orqali bizning gapimizni sharq va g'arbga yetkazib qo'yishadi. Men ba'zi voqealarni bayon qilganman. Aljazoir hamda Pokistondagi kishilar qarshilik tufayli Ahmadiyatning tanishtiruvi oshmoqda deb aytishadi. Demak, biz qarshilikdan tashvishlanmasligimiz lozim. Xoh u Aljazoir bo'lsin, xoh u Pokiston bo'lsin yoki biron boshqa musulmon davlati bo'lsin. Bizning targ'ibotimiz muxoliflar tufayli oldingiga nisbatan ko'proq bo'lmoqda, hamda jamoat ko'proq tanishtirilmoqda. Muxolif mullalar Hazrat Masih Maud alayhissalomning quyidagi gaplariga diqqat qilishlari lozim. U zot alayhissalom shunday deydilar: "Esda tutinglar, agar sizlar meni qabul qilmasangizlar, unda sizlar keladigan va'da qilingan kishini hech ham topa olmaysizlar." Yana shunday deydilar: "Taqvoni qo'ldan boy bermanglar. Alloh taoladan qo'rqib bu gaplarga diqqat qilinglar. Yolg'izlikda o'ylaninglar.
alloh taologa duo qilinglar, u duolarni eshitadi. Agar xolis niyat bilan duo qilsangiz, u duolaringizni eshitib sizlarga rahnumolik qiladi. Demak, alloh taologa duo qilamizki, bu kishilar alloh taoladan rahnumolik oluvchi kishilar bo'lsin va alloh taolo ularning ko'kraklarini ochsin. Namozdan so'ng men bir g'oyibona janoza namozini ham o'qitaman. U daniyalik Hoji Los Faris Henson sohibnikidir. U kishi 2 kun oldin vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi 1929-yilning 28-iyun kuni Kopenhagenda tavallud topgan. Diniy jihatdan u kishining Lutheran cherkovi bilan aloqasi bor bo'lib, daniyalik filosof Dennis Farmer Lukedan qattiq ta'sirlangan edi. Dehqonchilik bilan shug'ullanadigan oiladan edi. Henson janoblari Daniyadagi Texnika universitetidan kimyoviy muhandislik bo'yicha magistraturani tamomlagan. So'ngra Malayziyaga ishlash uchun ketib qoldi. 1956-yilning 26-yanvarida islomni qabul qildi. Islomni qabul qilishga birinchi sabab musulmon ayolga uylanishi edi. Biroq shundan keyin u kishi islomni chuqur o'rganib, islom ta'limotlariga astoydil amal qila boshladi. 1964-yili o'z ayoli bilan ilk bora haj qilishga imkon topdi. U yerda u kishi namozda Alloh taolo huzuriga hayda qandaydir nuqson kamchiliklar qolgan bo'lsa, sen uni kechirib qo'ygin va men ruhoniy jihatdan yaxshiroq bo'lganimda menga yana bir bor haj qilishga fursat ato etgin deb duo qildi. Qisqasi Alloh taolo u kishining duosini shunday holda qabul qildiki, unga Ahmadiyatni qabul qilishga imkoniyat ato etdi. Chunonchi u kishi Ahmadiyatni qabul qilgach, yana bir bor haj qildi va bir necha marta umra qilishga ham imkon topdi. U kishi 1965-yili jamoat bilan aloqada bo'lgan. Hazrat Chaudhary Muhammad Zufrullah Xon sohib radhiyallohu anhu 1968-yili vaqtinchalik vaqf qilib Daniyaga borganlarida mazkur kishi ko'p vaqt Zafrullah Xon sohib bilan birga bo'lgan. Hali u kishi bay'at qilmagan, biroq Ahmadiyyadan qattiq ta'sirlangan edi. Uning miyasida hali bir necha savollar bor edi. U kishi 1969-yili Pokistonga safar uyushtirdi. Zafrullah Xon sohibning uyida istiqomat qildi. Bu safar mobaynida Ravvaga borish imkoniga ham 3-xalifa radhiyallohu anhu bilan uchrashish sharafiga ham ega bo'ldi. U paytgacha u kishi Ahmadiyatni chuqur o'rganib bo'lgan, biroq hali qalbi taskin topmagan edi. Huzur bilan uchrashganda ham bir necha savollarni so'ragan. Savollarni so'raganimdan keyin Ahmadiyatning haqqoniyligi menga oshkor bo'ldi dedi. 1969-yilning 7-aprelda 3-xalifaning huzuriga o'z bay'at xatini yuborib Ahmadiyatga qo'shildi. 1974-yildan 1988-yilgacha Qodiyanga borishga ham imkoniyat topgan. U yerda u kishi Hazrat Masih Maud alayhissalomning muborak qabrlari oldida turib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning salomini yetkazdi. 1974-yildan tortib 1988-yilgacha Daniya jamoatining milliy moliya kotibi sifatida xizmat qilishga imkon topgan. Bu tizimni yaxshilagan. 1985-yili 4-xalifa radhiyallohu anhu uni Daniya jamoatining amiri etib tayinladilar. Bundan oldin 1983-yilning 27-aprel kuni u kishi amir noibi etib tayinlangan. Hazrat Chaudhary Zafrullah Xon sohib Faris Henson sohib haqida shunday deydilar. Uning ayoli malayziyalik musulmon edi. Erkak va ayol faqat an'anaviy musulmonlar emas, balki samimiy hamda namoz va ro'zaga rioya qilguvchilardir. Zafrullah Xon sohib davom etib shunday deydilar. Men biror g'arblik musulmonni islomning qadriyatlariga shu qadar singib ketganini qamrab kuzatdim. U kishiga Qur'oni Karimni qaytadan chop etish va tarjima qilish fursati ham
ato etilgan. 1989-yili Daniya tilida Qur'oni Karim qayta ko'rib chiqildi. 1989-yili Daniya tilida Qur'oni Karim qayta ko'rib chiqildi. Kompyuterda terilib, chop etildi. Bu ishda Faris Henson sohib katta xizmat qildi. Meditsin sohib bilan birga bo'lib, unga katta yordam ko'rsatdi. 1986-yildan tortib 2 yil muqaddam sog'lig'i yaxshi bo'lgunga qadar taxminan har yili jalsaga kelar edi. 4-xalifa davrida Londonda xalqaro majlisda shura bo'lganda o'sha payt 4-xalifaga yordamchi bo'lish e'zoziga ham ega bo'lgan. Skandinaviya mamlakatlarining Active Islam nomli qo'shma jurnalining muharriri bo'lib ham ishlagan. 1981-yili Daniyadagi Ansorullah uyushmasining birinchi saylovi bo'lganida Faris Henson sohib bu uyushmaning birinchi zaimi bo'lib saylandi. 1986-yilgacha bu lavozimda ishlab turdi. Uning ayoli Ahmadi bo'lmagan, aksincha o'ta qarshilik qilar edi. Biroq shunga qaramay u bilan nihoyatda hamdardlik va mehribonlik munosabatda bo'lib turdi. Jamoatga xizmat qilishdan ham hech chekinmagan, chandani muntazam berar edi. Moliyaviy qurbonliklarda zavq-shavq bilan qo'shilar edi. Qachonki puli ortib qolsa, uni ham chandaga qo'shib qo'yar edi. Nafaqaga chiqqanda o'z mashinasini ham jamoat targ'ibot uyiga berib qo'ydi. Uning moliyaviy qurbonliklari to'g'risida 4-xalifa bir marta bir xatda shunday zikr qilgan edilar. Henson sohibning qurbonligi taqlidga loyiq deb, mashallah, bu kishi avvaldan ixlos va vafo hamda qurbonlik namunasidir va moliyaviy qurbonlik jihatidan ham o'rnakdir. Unga eslatishning hech qachon hojati bo'lmagan. U zot rahimahulloh taolo yana davom etib shunday deydilar: Alloh taolo jamoatning qolgan a'zolariga ham bu kishi kabi bo'lishlari uchun imkon bersin. Shunda moliyaviy kotibning ishi faqat hisob kitobni to'liqlashdan iborat bo'ladi. Qayta eslatishga vaqtni sarflamaydi. Alloh taolo shunday qilsin. Endi men namozdan keyin janoza namozini o'qitaman. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Uning ayoli va bolalariga ham Ahmadiyatni qabul qilish hamda uning ta'limotiga amal qilishga kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.